O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi umumiy va noorganik kimyo instituti 1933-yilda tashkil etilgan bo'lib, asosiy maqsadi kimyo sanoati uchun xomashyo sifatida mamlakatning tabiiy va mineral resurslaridan murakkab va oqilona foydalanish muammolarini hal etish hamda ilmiy ishlanmalarni iqtisodiyotning turli sohalariga joriy etishdan iborat. Hozirgi kunda institut 12 ta oliy ta'lim muassasalari bilan 12 ta ilmiy hamkorlik shartnomalari asosida ish olib bormoqda. Shu o'rinda aytib o'tish joizki, institutda 3 nafar akademik, 41 nafar fan doktorlari hamda 44 nafar fan nomzodlari faoliyat yuritib kelmoqda. Institut O'zbekistondagi kimyo, neft, gaz va qurilish majmuasining deyarli barcha yetakchi korxonalari bilan samarali ilmiy-texnik hamkorlikni amalga oshiradigan yagona ilmiy tadqiqot muassasasi hisoblanadi. Bugungi kunda institut olimlari tomonidan bir qator innovatsion ishlanmalar qilinib, amaliyotga joriy etilmoqda. Keyingi vaqtlarda bir qator yangi yosh olimlar ishtirokida ishlanmalar yaratildi. Bu ishlanmalar barchasi O'zbekiston xalq xo'jaligiga, metallurgiya sohasida, neft-gaz sanoati sohasida, ko'mir sanoatida qo'llanilib, sinovdan o'tkazilib kelmoqda. Ulardan biri neft-gaz sanoatida sulfonol eritmasini biz shogirdlarimiz yaratdik. Bu, ya'ni gaz-kimyo kompleks zavodining quyi molekulyar polietilenini olium bilan sulfolab, mana shunda sulfonol eritmasini oldi. Bu ham importdan keladigan sulfonol eritmasi hisoblanadi. Bu import o'rnini bosuvchi mahsulot hisoblanadi. Bu qayerda qo'llaniladi va nima uchun kerak? Bu eritmamiz quduqlarni yuvishda va burg'ulash eritmalarini zichligini pasaytirishda bir qator o'sha borovoy rastvoriga qo'shishimiz orasida o'zini natijasini, ijobiy natijasini berdi. Quduqda sinaganimizda ham zichlikni birdan 0.8-0.9 gacha tushirib berdi. Bu juda katta natija. Koson parmalash boshqarmasida quduqni yuvishda yaxshi natija berdi. Buxoro parmalash korxonasidan bu sulfonolimiz yaxshi ijobiy natija berdi, dalolatnoma tuzildi, sinovdan o'tkazildi. Va bugungi kunda sulfonolni ishlab chiqarish uchun bizda barcha imkoniyatlar mavjud. Reaktorlar keltirildi Xitoy davlatidan. Biz o'sha reaktorlarda hozir buni ishga tushirishni boshladik. Nasib bo'lsa biz O'zbek neftiga sohasiga buni yetkazib berishga o'zi tayyormiz. Keyingi eritmalarimizdan biri bu ko'mir sanoatiga chiqariladigan eritmalarimizdan biz. Mana bugungi kunda qishli qurovli kunlar kelayotganda ko'mir briketiga juda ham talab katta. Mana shu talabga ko'mir briketini sifatli qilish uchun, qattiqligini oshirish uchun va yonuvchanligini ta'minlash uchun biz bog'lovchi oldik. Shakarning milas degan atqodidan bog'lovchi oldik. Va uni ham mana bugungi kunda sinovlardan o'tkazdik va o'zimiz realizatsiyasini jarqo'g'on ko'mir, angren ko'mirga yetkazib berdik. U yerda bu joriy etildi. Bugungi kunda respublikamiz sanoati ehtiyojlari, xususan neft, gaz, kimyo, metallurgiya va oziq-ovqat sanoati uchun yiliga 2000 tonnadan ziyod 8 million AQSh dollari qiymatidagi faollashtirilgan ko'mir olib kiriladi. Faollashtirilgan ko'mirni yurtimizda ishlab chiqarish, O'zbekiston olimlari tadqiqotlarini sanoatga keng tatbiq etish orqali milliardlab so'm mablag'ni iqtisod qilish, jahon bozorida raqobatbardosh mahsulotlar ishlab chiqarish, neft-gaz sohasi korxonalarining ishlab chiqarishini mahalliylashtirish dasturini amalga oshirish imkonini bermoqda. Undan tashqari, bizda bir qator faollashtirilgan ko'mirlar yaratildi. Bu deylik, mana ko'rib turibsizlar, bu urik danagi pochoqlari, mana bunisi yong'oq pochog'ini danaklari, mana shoptoli pochog'ini danaklari birgalikda biz faollashtirilgan ko'mir oldik. Respublikamizga bugungi kunda qariyb 1000 tonnadan ziyod ko'mir kirib kelmoqda valyutaga. Buni valyuta tejamkorligiga erishish va o'shani import o'rnini bosish uchun biz yaratilgan ko'mirlar Navoiy tog'kon metallurgiya zavodida sinab ko'rganimizda oltinni pulpa deydi, quyqadan sorpsiya qilib olish, ya'ni yutishda ko'mirimiz Xitoydan olib keladigan kokos ko'miri bilan
bir xil ravishda ishladi. Yana bir xil ko'mirimiz bor. Bu Olmaliq tog'kon metallurgiya zavodi uchun rudani boyitishga ishlatiladi. Bu yana bir boshqacha namuna bo'ladi. Buni masalligi yoki xomashyosi deylik, puchoq bo'lsa har xil ko'mirlarimiz ham har xil modifikatsiyada har xil ko'mir yarata boshladi. Endi ko'pincha faollashtirilgan ko'mir deganda faollashtirilgan ko'mir deyishadi. Aptekalardan insonlar organizm zaharlanib qolganda ichishadi. Va shunga natija u qanaqa ishlaydi? U ham yutadi o'ziga zaharni. Va odamlardan qutuladi. Birdaniga 3-ta 4-ta iching deydi vrachlar. Xuddi bizning ko'mirlarimiz ham xuddi shunaqa ishlaydi. Endi oldimizda maqsad qilib qo'ydik. Meditsina uchun ham o'sha ko'mirlarni chiqarishdi kelajakda olimlarimiz ishlab boryapti, yosh olimlarimiz. Institut olimlari tomonidan sanoat korxonalari chiqindi va aylanma suvlarini yumshatish, tozalash uchun linoleum chiqindisi asosida sorbent yaratildi. Bu modda mamlakatimiz sanoatida qo'llash uchun sinovdan o'tkazilganda yuqori natijadorlikka erishilgan. Katyanit yaratganmiz. Bu katyanitimiz o'sha gazli qaytarish zavodida suvlar juda ifloslanib ketadi va tarkibida har xil elementlar paydo bo'lishadi, suvlar qattiq bo'lib ketadi. Uni qayta ishlash uchun tuzlar bo'ladi uning ichida. Qayta ishlashga qaytarish uchun biz buni Navoiy PVHsidan sulfat kislotasi bilan birga ishlatib, boshqa va qo'shimchalar bilan birgalikda yaratdik. Sinovi yomon natija bermadi. Bugungi kunda ushbu katyanitni ham ishlab chiqarishga qo'yish uchun bir qator ishlarni olib boryapmiz. Tasavvur qiling, ko'mirlarimiz 1700 dollar turadi. Chet eldan kelayotganlar 5000 6000 dollargacha bor 3000 dan tortib. Bizniki ulardan yarimidan ham kamroq narsalar. Bizga nima kerak bugungi kunda uni chiqarish uchun? Albatta moliyalashtirish kerak. Chunki biz buni o'zimiz yasagan sxema asosida qo'lbola asboblarda yoki deylik topilgan asboblarda biz buni oldik. Endi buni sanoatga joriy qilish uchun, ertaga tijoratlashtirish uchun bizga asbob uskunalarini olib kelishga moliyalashtirilsa, innovatsiya vazirligi tomonidanmi yo boshqa hamkor topiladimi, tadbirkorlar, biz o'shani birgalikda qilsak, ertaga biz respublika ehtiyojini to'liq ta'minlagan bo'lamiz. Neft va gaz konlari mahsuldor qatlamlarini oshirish uchun sanoatda sulfanol moddasi ishlatiladi. Hozirgi kunga qadar sulfanol moddasi chetdan import qilinayotgandi. Bu mahsulotni olish uchun respublikamizda mavjud xomashyolar tarkibi fizik-kimyoviy xossalari tahlil qilinib, ular asosida bir qator namunalar yaratildi va ularni burg'ulash eritmalarining zichligini pasaytirishi sinovdan o'tkazildi. Biz bu sulfanol moddasini o'zimizda O'zbekistonda mavjud xomashyolar asosida ishlab chiqarish texnologiyasini yaratdik. Buning uchun shortan gaz kimyo majmuasining chiqindisi hisoblangan quyi molekulyar polietilendan foydalandik. Quyi molekulyar polietilenni olim yordamida sulfolab, biz sulfanol moddasi ishlab chiqarish texnologiyasini yaratdik. Olgan sulfanol moddamizni Qashqadaryo farmatsiya ishlariga qarashli shortan 256 gaz konida bu sanoat miqyosidagi sinov ishlaridan o'tkazdik. Sinov natijalariga ko'ra, sulfanol moddasi burg'ulash eritmasining zichligini 0.9 gacha pasaytirdi. Bu o'sha barcha talablarga javob beradi. Keyingi sanoat miqyosidagi sinov ishlarimizni Koson neft va gaz quduqlarini sinash aksiyadorlik jamiyatiga qarashli Chordorboza neft konida neft olishni jadallashtirish jarayonida sinov ishlari o'tkazildi va yaxshi natijalar berdi. Sulfanol moddamiz quyi molekulyar polietilendan ishlab chiqariladi. Bu sulfanol moddasi hozirgi kunda tijoratlashtirilmoqda. Buning uchun investitsiya ajratildi. Va bu ajratilgan investitsiyaga Xitoy Xalq Respublikasidan uskunalar olib kelindi. Mirzo Ulug'bek kichik sanoat zonasida montaj qilindi. Hozirgi kunda seximiz ishlab chiqarishga tayyor holga keltirildi. Sulfanol moddasi burg'ulash eritmalarini yengillashtirish uchun ishlatiladi. Biz bu sulfanol moddasini shortan gaz kimyo majmuasining chiqindisi hisoblangan quyi molekulyar polietilen asosida oldik. Buning uchun quyi molekulyar polietilenni olim yordamida sulfoladik va keyinchalik neytralizatsiya qilish yordamida sulfanol moddasini ishlab chiqardik. Gaz konlarini mahsuldor qatlamlarini ochishda burg'ulash eritmasini yengillatish talab qilinadi. Shu maqsadda bu sulfanoldan foydalanamiz. Buni ikkinchi foydalanadigan joyi neft konlarini ko'zlarini ochishda, ya'ni neft konlarini yuvishda
neft çıkışını cədəlləşdirişdə faydalanırdı. Biz o Çardarboza neft konu da bunu sanat sınavlarda ötküzdik və yaxşı nəticələr verdi. Aldınları sulfonol maddəsini Rusiyadan, Xitay Xalq Respublikasından çetdən satı olingan. Sulfonol maddəsini orniga, oşa bilən bir xil işliydi, sərfi ham bir xil, şunaqa sulfonol maddəsini yaratdik. Hazır gündə sulfonol maddəsi çetdən satıb alınmaqda hər bir tonnası 15 milyon sumdan. Bizim məhəllik xamaşalar əsasında olgan sulfonol maddəmiz tonnası 10 milyon sumga tushadi. İnstitut olimlari tomonidan yaratilgan yana bir yangilik mahalliy xomashyodan import o'rnini bosuvchi valyuta tejamkor faollashtirilgan ko'mir olish texnologiyasini tijoratlashtirish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Aytib o'tish joizki, innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan 2019-yilda tashkil etilgan innovatsion g'oyalar haftaligida mazkur texnologiyani sanoatda qo'llash bo'yicha mahalliy ishlab chiqaruvchilar bilan 350 million so'mlik shartnoma imzolangan edi. Laboratoriyamızda meyve denekleri, poçaklardan faollantırılgan kömür aldık. Yukarı temperaturada 400-500 gradusda küydürdük. Meyve deneklerini yong'oq, o'rik, shaftoli deneklerini olib kelib, yukarı temperaturada küydürdük. Ondan keyin olingan 400-500 gradusda küydürilgan faollantırılgan kömürde 708 gradus Celsiyda suv bug'i bilan aktivatsiya qilindik. Mana shu ishlar olib borish mobaynida, ya'ni faollantirilgan ko'mir olishi bizga ma'lum ediki, daraxt o'tinlaridan, tanalaridan ham faollantirilgan ko'mir olinardi. Shularni olish mobaynida daraxt tanalaridan ham olib laboratoriyamizda sinab ko'rdik. Faollantirilgan ko'mirni olish uchun havosiz joyda 800-900 ming gradusgacha kuydiradigan apparatni o'zimiz nerjavka metaldan yasadik. Havosiz joyda kuydirishdi. Oldin 1 kilolik apparatni yasadik. 1 kilo mahsul solinadi. O'sha havosiz joyda faollantirilgan ko'mir olish apparatini yasadik. U olingan ko'mirlarimiz, mana bu nima ko'mirlar, shaftolniki, yong'oqniki, o'rik danaklarini olingan ko'mirlar, bularni hammasini Novoyko metallurgiya kombinatida sinov laboratoriya sinov natijalarini o'tkazdik. Borganimizda o'sha sinov natijalarini oldik. Ularda ishlatadigan norit nomli ko'mir ishlatadi ekan. O'sha ko'miri bilan parallelni bir xil holatda ishlatdik. Metallar sorpsiyasida, metallar sorpsiyasida ishlatganimizda ularniki oltinni, aynan oltinni yutishi bizga muhimki, aynan oltin eng qimmat metal. O'shani yutishi bizga muhimdir. Oldindan ular ishlatib keladi faollantirilgan ko'mir. Shu bilan bir xil parallelni qo'yganimizda ularniki 91.7% oltinni yutdi. Chetdan olib keladigan faollantirilgan ko'miri 91.7% oltinni yutdi. Navoiy tog'kam metallurgiya kombinatida oborib sinovdan o'tkazish mobaynida ular Amerikani norit nomli faollantirilgan ko'mirni ishlatar ekan. Yutuvchanlik xossasini o'rganish mobaynida bizlar olib borgan namunalarni ular ishlatadigan ko'miri bilan bir xil parallelni sorpsiyasini qo'ydik. O'sha vaqt qo'yganimizda bizlar olib borgan ko'mir bilan o'sha Amerikani norit nomli ko'miri bilan bir xil yutuvchanlikka ega ekanligi ma'lum bo'ldi. Mamlakatimiz iqtisodiyotidagi muhim o'rinlardan birini ko'mir sanoati egallaydi. Bu borada ko'mir briketi muhim ahamiyatga ega. Ko'mir briketlarini ishlab chiqarish uchun mahalliy xomashyo chiqindilari asosida yangi import o'rnini bosadigan bog'lovchi yaratildi. Bog'lovchi ko'mir mustahkamligini ta'minlab, issiqlik va yonish vaqtini oshiradi. Yangi import o'rnini bosuvchi innovatsion bog'lovchi yaratdik. Bu bog'lovchi shakar chiqindisi asosida yaratildi. Va o'zimizning o'sha laboratoriyada reaktorlarda ishlab chiqildi. Biz buni Angren ko'mir koni, Sharg'un ko'mir konida sanoat sinovidan o'tkazdik. Mustahkamligi, yonuvchanligi, g'ovakligi jihatidan ko'mir briketlari ijobiy natija berdi. Hozirgi kunda biz yangi bog'lovchimizni joriy ko'mir briketlar ishlab chiqarish jarayoniga joriy qilish uchun ishlar olib boryapmiz. Ko'mir briketini har xil usullarda olishadi. Bu masalan, tuproq, kaolin yoki suv qo'shib, ko'mir o'sha kullariga suv qo'shib olishadi va buning natijasida briketni kullilik darajasi oshib ketadi. Yonuvchanligi pasayib ketishi mumkin. Biz yaratgan bog'lovchi ko'mir briketini yonuvchanligini oshiradi, g'ovakligini oshiradi va undan tashqari mustahkamligini, parchalanib ketmasligini ta'minlab beradi. Ko'mir briketi ishlab chiqarish uchun bu bog'lovchimiz 1 tonna ko'mir briketi ishlab chiqarish uchun 6 kilo miqdorida qo'shiladi va 6 kilo miqdorida o'sha qo'shilganda kerakli natijani beradi. Bu
Kumir birikiti uchun bog'lovchi Angren kumir koni, Sharg'un kumir koni, Xorazm kumir ta'minot, Namangan kumir invest kabi o'sha korxonalar birikit ishlab chiqaruv korxonalarida sinovdan o'tib ijobiy natijaga erishilgan. O'zbekistondagi Angren kumir konida 2 million tonna zaxirasi mavjud bo'lgan qo'ng'ir ko'mirlar sifatsiz va yonish issiqligi pastligi sababli foydalanishga yaroqsiz holda qolmoqda. Bu borada umumiy va noorganik kimyo instituti yosh olimlari tomonidan tadqiqot o'tkazildi. Unga ko'ra, yuqori ifloslangan ikki xil markali qo'ng'ir ko'mirlarning sifatini yaxshilashda kimyoviy qayta ishlash usullari samaradorligi o'rganildi. Angren ko'mir konidagi ishlatishga yaroqsiz bo'lgan ikkita markali, ya'ni bo'mish B va B1 B2 markali ko'mirlarni boyitish texnologiyasi ustida ilmiy izlanishlar olib boryapmiz. Buning uchun hozirda laboratoriya sinov bosqichidan o'tib bo'ldik. Foydalanishga yaroqsiz bo'lgan 60 kunlilik tarkibi 60% ga yaqin bo'lgan ko'mirni kunlini miqdorini kamaytirib foydalanishga yaroqli bo'lgan, ya'ni gost talablariga to'liq rioya qiladigan ko'mirlarni yaratish hisoblanadi. Hozir ko'mirni boyitishimiz uchun dezintegratordan foydalanamiz. Dezintegratorimiz ko'mirni maydalab beradi. Maydalab bergandan keyin ko'mirni boyitishda o'zi 3-4 xil usuli bor. Ular flotatsion, gravitatsiya, mexanik, kimyoviy usullar. Biz asosiy urg'uni kimyoviy usulda boyitishda beramiz, chunki u ham arzon, ham iqtisodiy samara beradi, ham ekologik toza hisoblanadi. O'sha uchun kimyoviy usulda boyitish usulida jamoamiz bilan birgalikda ilmiy izlanishlar olib boryapmiz. Ko'mirni boyitganimizdan keyin uni kul tarkibini kamaytirib, foydalanishga yaroqli qilib beramiz. Ko'mirni boyitganimizdan keyin ko'mirni yonish issiqligi yaxshi bo'ladi, chunki ko'mir tarkibidagi kul yonishiga xalaqit beradi va yonish issiqligini ham pasaytirib yuboradi. O'sha uchun ko'mirni boyitib, kulini miqdorini kamaytirib, uni yoqish uchun foydali, xalq xo'jaligida foydalanadigan ko'mir yaratish bizning asosiy maqsadimiz hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi umumiy va noorganik kimyo instituti fan texnika taraqqiyotining ustuvor yo'nalishlarini, respublikada faoliyat yuritayotgan korxonalar va xo'jalik subyektlarini hisobga olgan holda amaliy tadqiqotlar olib bormoqda. Ularning natijalari asosida innovatsion ishlanmalar, jahon bozorida raqobatbardosh bo'lgan eksportbop mahsulotlar ishlab chiqarish yo'lida tinimsiz izlanishda.